Tralivari ieri cartoșcu mâi da pa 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 pa. Tak. Xo'sh, uzi tunam tushib qolib ketgan ekanchi, hali ber nupro hacker nima ish qilmabdilar bu juda ham yomon degani, ya'ni narsalarni olib ketishmabdi. Da, может, o, uyimni oxiriga o'tib qolman, uzr. Tak. Mana uyim nupro hackersi hali ber bu yoq tozalashmabdi. Tak. Ha, menam shu uylar ham bo'lsa kerak, yana bilmadim. Tak, sandiq, stop. Bu qayerdan kelib qopti? Nu mayli, menga taalluq qilmas. Eshikchani yopib qo'yamiz-da. Soatga qaraymiz. Soat 20:02 bo'pti. Bitta videocha ko'rsam ekan, yo'q, uxlayman. Tinchgina uxlagan yaxshi. Tak. Opa, ana, oy boshim, og'rishini boshimni kartishgan joyga sop qo'yamiz-da. Qornim tuyuq, lekin olma yeb olishim kerak. O'tgan safar videorolikdan qolib ketgan narsalar, tak, lazer blok. Stop. Nu, o'tgan safar hacker bilan gaplashganimda shuni gop qilgandim, esimdan chiqib ketdi. Mayli, nu, chiqib ishlashim kerak. Xo'sh, oy, hacker. Oh, yuragim yorilib ketdi, hacker. Nima gaplar, hacker? Nimaga kelding man olimga? Bironta ishing bormi? Shoh Maynor, qaraysan, yaxshimisan? O'tgan safar gaplashganimizda esingdami Dark Maynor haqida? Ha, gaplashganimiz esimda, sen ancha yordam berding, rahmat desam bo'ladi. Ha, o'sha uchun. Man narsalarni olib kelgandim. Einsteinda ichida narsalar. Ertalab safardan kelganim uchun. Uzr bezovta qilganim uchun. Tak, undan keyin aytmoqchiman. Xullas, narsalaringni yig'ishtiravergin, bratan. Tak, nimaga? Man qo'rqmayman. Tak, reja bo'yicha to'g'ri. Man server kodlarini ochib, o'shalar o'rganib chiqayotgan vaqtda sizlarning 3-chi qishloqlaringiz sinovga tushganday chin narsa bo'lgan. Snoz? Nima edi snoz? To'g'ri, yo'q qilib yuborishmoqchi ekan. Shunaqa ish. Bu xalq hammasini o'ldirib yuborishmoqchi, shunga o'xshatgan narsalar. Sen aytgandim-ku man Dark Miner mani nima qilmoqchi, yani o'ldirmoqchi degandim-ku esingdami? Ha, esimda. Tak, shu uchun ham man senga yangi qishloq topganman va o'sha joyga bemalol o'tib borishing kerak. Va u joyga hali beri Dark Miner'da pul yetmaydi. Ha, aytgancha, mana buni sandiqni ichini ochaver. Tak, oho. Bular hammasini olaversak ham bo'ladi. Ye, bo, mana ichida nimalar edi? Ochib ko'rsam bo'ladimi? Ha, bemalol. Tak. Vay! Vuhu! Men. Malades deki, men aytgan hamma narsalarni olib kelibsan. Rahmat. Ha, aytgancha, hali beri 500 salak yig'magan bo'lsa gap shuni olib keldim. O'sha uchun o'tgan safar videorolikda 500 salak yig'ib qo'yishlaringiz kerak. Ha, to'g'ri aytasan. O'sha uchun hoziroq mani bazamga borgin. Tezroq. Ha, hozir men uyga bir kirib chiqishim kerak edi, ovqatlanib tudasu deganday mumkinmi? Ha, bemalol. Ha, rahmat. Tak, uyga kirishim kerak. Shunday qilib. Xo'sh, keyin mana bu ustiga o'tiramiz-a. Va sizlarga bitta narsani ko'rsatmoqchi edim ketishdan oldin. Xo'sh, qadrli yurtdoshlar, mani obunasi 97% odam ko'ryapti ekan, obuna bilan atigi 3%. Nima degan gap bu? Shu uchun tezlikka pastga tushib, obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Iltimos, shu ishni qiling, realni bu kerak menga. Keyin Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondan bizlarni ko'pchilik ko'ryapti ekan. Rahmat. Ha, aytgancha, o'tgan safar videoroligimizda nechta? Mana 320 bitta like yig'ibdi. Hammaga rahmat, realni от души. Oh, moshnisizlar. Unday bo'lsa, biz sekingina videorolik davom ettiramiz. O'sha uchun albatta like va podpiskani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Uch soat ham 9'dan o'tib ketibdi. Bu bo'lmasa biz hacker olay boraverishimiz kerak. Hacker ham shu joyda o'tiribdi. Tak, hacker aytishi bo'yicha ichkaridagi bombani portlatishim kerak edi. Shunday mi, hacker ichkaridagi bombani portlatsam bo'ladimi eksperiment uchun? Ha, bemalol portlatversang bo'ladi. Nu, okey, umid qilmanki o'lib ketmayman. 1 2 3 4. Tak, ichkariga kiramiz va mana buni ichiga tushsak. Tak, undan keyin bu yoqqa kelamiz, eshik ochiq bo'ladi, mana buni ustini bosamiz va oh, yaxshi hacker. Qochdik. 1 1 2 3 4. Blyad. Aa! Tak. Uju bu narsa odam qo'rqitadi. Stop. Manimcha men nimandir xato qildim. Hozir o'lib ketaman u bu yoqda. Hacker, padarga la'nat hacker-da. Menga shu ishni qilishni menga topshiradimi shu? Umid qilamanki qishlog'imiz uchib ketmagan osmonga.
Hakker patar gülenet etkendi. Kışlığın eşbala bölmeydi. Bomba fakat mana kupulum içiye portlaydı. Patar böbül. Çiğ ay bari kışlığın kanı. Hak. Bilet eşbala bölmeyken de kar oturuşan kara bu küçüktü. Hey. Ay. Tak, fakat sana narsaların omon koptu. Va tamam. Hacker. Nima qilib qo'yganingni his qildingmi? Tak, shaxmaylar. O'zingni bos. Men senga koordinatalarni tashib o'rganman. O'sha joyga borish esingdan chiqmasin. Ha, endi bu qishloqdan xavotir olmasang ham bo'ladi. Bu qishloq a'zolari ham, o'zi ham o'lgan. Tak, men seni hayotingni asrab qoldim. Shunga rahmat ayt. Stop. Mani hayotimni qanday asrab qolding? O garang, sen mani oldimda turding, eshigi tashqarisi bo'lsang-a, men seni asrab qoldim. Xullas, mani senga jo'natilgan koordinatalar bo'yicha o'sha qishloqqa bor. Muhimi shu, tamom. Ha, kim o'sha qishloqqa seni dokumentni topolmaydi. O'sha uchun tezroq yo'lga tush. Bu yerda hozir adminlar paydo bo'ladi, mana ketishim kerak. Tak, ikkinchi tana teng, boshingdan qolsin. Men ketdim. Podarga la'nat. Suç. Qiyin ishini qarada, qiyin ishini qara. Qiyin ishini qara. Huf, charchab ketdim bor-ku. Yo'man yo hacker jon arxindagi sandig'inga tupurganim bor, lekin nimaga meni qiynaysan? Cho'ldan ham o'tib kelamizmi? Cho'ldan ham? Xo'sh, Maynar, nima deyishim kerakligini bilmadim. Xullas, uzr bo'layotgan voqealarga hamma narsani yo'qib tashlaganim uchun tuda-suda. Xullas, meni bilasan. Tak, yetkancha, TNT'ni ham sen portlating, men emas. Ha, men portlatdim, konechno, sen menga zajigalkani bergansan, TNT'ni qo'ygansan, men olib kirgansan bo'lsang. Lekin, nu, men aytdim, u malades, tuf. Ha, mayli deyman. Xo'sh, men hozir qayerga qolib kelding? Xo'sh, sen hozir bitta qishloqda bo'lasan, bu qishloqda seni dark miner topish qiyin bo'ladi, xo'sh. Keyin hamma kerakli narsalarni o'zimki yetkazib qo'yaman, lekin hozircha senga eng kerakli narsalarni mana bu sandiqcha joylab qo'yganman. Bularni bemalol olishing mumkin va ishlatishing mumkin. Hamma kerakli narsalar. A, xo'sh. Tak. A, malades, hamma kerakli narsalar. Aha. Xo'sh. Eng kerakli narsa nima san uchun? Olmos va albatta laptop. Shunaymi? Ну, конечно, сам видео uchun bitta noutbookcha yetadi. A, almazlarga o'zingga uy sotib olib, tuda-suda ishlab qolishing mumkin. Buni qolgani o'zingga xullas. Aha, rahmat. Mani uyimni portlatib, ichimdagi hamma narsam to'roq, inventarimdagi hamma narsani yo'q qilib, o'rniga bitta mana bu qilich, i uni ustiga 3ta non bilan bitta suv berib qo'yding. O'shani ham ichib, chayqab ketdim. Nu, malades, deydi-yu, yaxshi voqea bermabsan, mayli. Xo'sh. Nima qilishim kerak endi nima? Xo'sh, Ahmad. Xullas, shu qishloq senga tegishli, endi senga tegishli emas, to'g'ri. Hokim bilan gaplashib olasan. Xo'sh, hokim bilan gaplashib kelishib, pullarni to'lashib, tuda-suda bo'shlikka aralashmayman. Men shu yoqdan qolaman, chunki meni hech kim ko'rish kerak emas. Ha. Keyin bizga ham pro va hacker, ya'ni men o'zim kelib, seni asabingni buzishga davom etaveramiz, xavotirman. Ha, konechno, busiz iloji yo'q. Xo'sh, yana keyin nima? Xullas, meni ko'rishlar kerak emas, dokumentni hali bersan topolmasa kerak, chunki u shu ishni qildim. Unda qishloq qarab yo'lo. Nu, rahmat hacker qilgan ishlaring uchun. Sog' bo'l. Va bir kontent yaratishimga yordam berganing uchun xo'sh. Qishloq ana yoqda, yaxshi. Tak, men значит sekingina qishloqqa boraman-da. Sekingina o'zimning ishimni qilaman. Tak. U mana birinchi uyimda, voy, mana nima deydi-yu? Mana birinchi uyimda chin uy deydi-yu. Tak, bu uy menimcha kimningdir bo'lsa kerak. Tak. Olmos. Yebo. Jamjamni ishchan yopib olamiz va tak, jidel to'xta, jidel to'xta. Ana bitta gap bor. Hokim bu ham uy qayerdaligini bilasanmi? Ha, ha, bilaman. Ana shu kirpichdan qurilgan uyning orqasidagi uy hokim buvani uylari bevalar borishing mumkin. Qasan yakimsan deyman-a? Ha, shu qishloqimizga yangilar ham ko'payib ketaverdi-da. Tak, vashetda men mayli, qay o'zing bilasan. Tak, bo'lmasa ushbu qishloq yaxshi deyishyapti, bilmadim. Odamlari ham yaxshi. Tak, menimcha qurilgan uyda qora yo'q. Tak, o hokim bo'l. Saroyligim hokim bo'l, yaxshimisiz? Tak, shaxmaydir. Sana deyim chiroyli ekan, xo'sh. Dada, men hokim bo'laman, nima xizmat? Rahmat.
Xo'sh, men xullas bitta uy sotmoqchi edim, to'g'ri, mana bu uy zaynat bo'lmasa shu uyni sotib olib, shu yerga kelib yashasam demoqchi edim-da endi. Tak, ushbu uy bilasan, kirpichdan qurilgan chissi. Qisqasi, agar chaqmoq ursa ham yonib ketmaydi ushbu uy. Nu, 32 ta almazli blok bersang yetsa kerak. 32 ta. Yoptı vay. Arzonroq qiling, hokim bo'y endi. Uhu, deysiz endi. Tak, senga o'xshatib kun ham bitta uyinchi kelgandi yaqinda. Ismi Mezasmidi? O, Mezistan ismi. Yoptı vay. Yaqindagina Mez bilan ko'rishib qolish shaharda, shaharda bitta ikkitasini o'ma. Nu, ishlar. O'tmishda bo'lgan ishlar, garochi. Xullas Mez bilan anchadan avvaldan buyon gaplashardik. Ko'rishaman deb o'ylamagandim. Tak, xo'p, mayli, keyin ko'rib chiqamiz. Xo'sh, hokim buvam, o'sha uyda qancha berasiz? To'g'risini ayting. Qo'sh, nu mayli, 30 ta almazli blokka beraveraman, lekin undan ko'p olmasga manmas. Xo'sh, mayli. 30 ta biz 30 ta. Siz ham asabingizni buzmaylik deydi-ku. Tak, bir, ikki, opa. Ushlang, man borib, bo'lmasa ishlar qilaversam bo'lam. Hammangga birorta ish bormi? Tak, senga iş mi? İş, şunsan, dehqonchilik bilan shug'ullanaver, nima edi? Boshqa nima iş bor? Kerak bo'lgan vaqting yordamga chaqiraman. Tamam. Ha, rahmat. Zarplatani keyinroq gaplashamiz. Bo'lmasa shu uy maniki. Bo'lmasa man uyimda bitta ikkita chiroyli narsalar qilib, almazlarga sotib olib, mana sizga уже yangi odam kelibdi. Hokim bilan olaga kirgin kelsa kir. Jo'na. Chop. Chop. Tiryapti. Qisqa xullas mana bu uy maniki. Bundan bu yog'iga endi bu uyni chiroyliroq qilamiz, lekin hozirgi videoda emas, keyingi video roligida birdan chiroyliroq tashlaymiz. Tak. Biz hozir qishloqqa aylanib chiqamiz. Ana kreatga manga tegishli emas. Bu mezistiki bo'lsa, uhu! Mezis uyi vashe yo, bolalar mezis nima u? Boyvachchami qayerdan buncha pulni topdi? Daj skameykachalar, "Why that? Why that mezis? Malades" dedi. Tak, uyga sekingina kirsa nimadir deykanmi? Tak. Sekingina kiramiz. Birov uyga kirish yomon, lekin baribir. "Why that? Uhu! We did, we did." Wow! Bitta shundan sotib olishim kerak. Real. Ma vay, lekin mana uy ham katta ekan-da realni. Nu, menga buncha katta uylar yoqmaydi. Chestni aytsam, menga shu shinamgina uy ham bo'laveradi. Mezis uy, lekin realni vaще malades quribdilar uychani. Lekin nu, hozir men kirib uyimga laptopchamda endi yangi video rolik montaj qilib yuklayman. Sizlar bilan o'sha sizlar bilmagan rekomendatsiyadan tasodifdan chiqib qolganini bilmayman, qanday xayrlashish uchun. Sog' omon bo'lasizlar. Sizlar bilan shaxmanerda like va podpiski sizlardan chiqmasin, Telegram kanalimga o'tsham sizlardan chiqmasin. Men hamma narsani aytdim. Mezis kanali turadi. Xullas, sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Goodbye.